49-savolga qaraymiz. Kadmiy metalli kislorodni reaksiya kirishi natijasida necha gram qaysi moddadan ortib bo'lgan? Demak, kadmiy oksidi hosil bo'ladi. Tenglashtiramiz 2:2. 89.6 gram kadmiy, 11.2 gram kislorod bilan reaksiya kirishganda ortib qolgan kadmiy yoki kislorod topib olishimiz kerak. Qaysi biri kam ko'pligini topishni o'rgatdim. 89.6ni 224 ga bo'laman. Kadmiy 0.4, kislorodni topaman 11.2 bo'lingan 32. Kislorod 0.35. Demak, kislorod kam ekan. Kislorod orqali kadmiy ko'p, shuning uchun kadmiyni topib olaman. 11.2 gram kislorod kirishgan. Bizada qancha kadmiy reaksiya kirishganini topa olamiz. 224 gram bo'ladi. 224 gramidan 32 gram kislorod reaksiya kirishyapti. 11.2 gram bilan qancha kadmiy reaksiya kirishadi deb topsak, 224 ni ko'paytiramiz 11.2 ga, bo'lamiz 32 ga. 78.4 gram kadmiy reaksiya kirishar ekan. Bizda dastlab qancha bordi? Dastlab 89.6 gram kadmiy bor edi. 89.6 gram kadmiy bordi. Kirishib ketdi bizda 78.4 gram kadmiy va bizda ortib qoldi. Ayiradigan bo'lsak, 89.6 dan 78.4 ni 11.2 gram kelib chiqadi. Ya'ni 11.2 gram kadmiy jarayondan keyin ortib qolgan. Javob 11.2.